bitta hikoya aytib bergandilar. Ya'ni bir kuni bitta ustoz o'zining shogirdlari bilan o'tirganda, shogirdlarga qarab aytibdi, ya'ni har 100 yilda shunday inson dunyoga keladiki, butun dunyo o'zgartiradi. Butun mas'uliyatni o'zining bo'yniga olib, insonlarda qiyinchiliklarini, insonlar muammolarini hal qilib beradi deb aytgan ekan. Shunda shogirdlari juda ham qiziqib ketib, ustoz, ayting, o'sha o'sha insonni bilsangiz, bizga ham ayting, biz bor o'sha insonga shogird tushaylik, unga yordam beraylik deganda, sizlar shu joyda xato qildinglar. Aslida har bitta inson o'zi nima deydi, men mana shunday insonman, mana shu dunyoni o'zgartiraman. Aynan mana shu dunyoni markazida men turaman. Butun insoniyatni muammolarini hal qilib, ularni qiyinchiliklarini yengillashtiraman deb o'ziga maqsad qo'yish kerak va shunday harakat qilish kerak. Shundagina inson bu hayotga kelgan haqiqiy missiyasini, ya'ni haqiqiy maqsadini amalga oshira oladi deb aytganlar.